بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين ولا عاقبة للمتقين الصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته نبي صلى الله عليه وسلم قريش قشننا بو قيسرلقنا أجرلقنا كورب بلار بلان جبلشنين فايداسي يوكا مكة'nin سيدة أبو صوفيان بلان جبلشنز dedi bunun için Umar ibn Hattob roziyallohu anhuni chaqirib, u kishiga siz Makkaga boring, Abu Sufyon bilan gaplashing, bizga umra qilishlikka yo'l bersin dedi. Umar ibn Hattob roziyallohu anhu payg'ambarimizga aytdiki, yo Rasululloh, tahqiq sahobalaringiz orasida Qurayshga adovati eng qattiq odam menman, buni bilasiz. Qurayshga mendaqa qattiqi yo'q. Undan tashqari Makkada meni himoya qiladigan barobar qarindoshim qavmlarim qolmagan dedi. Agar Makkaga biror kishi yubormoqchi bo'lsangiz, Quraysh hurmat qiladigan, uni himoya qiladigan biror boshqa odamni jo'natmaysizmi dedi. Kimni jo'nataman? Usmonni jo'nating dedi. Usmon roziyallohu anhu Banu Umayyadan, Abu Sufyon ham Banu Umayyadan dedi. Payg'ambarimiz rozi bo'ldi. Usmon roziyallohu anhu Makkaga Abu Sufyonni oldiga gaplashgani ketdi. Diqqat qiladigan bir narsaki Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bir ishni Umar ibn Hattobga buyurganida Umar ibn Hattob roziyallohu anhu Rasululloh aytgan fikrdan ko'ra to'g'riroq fikrni o'zida borligini ko'rdida buni o'zini rahbariga aytishlikka jur'at qila oladi. Ular Rasulullohning ra'yidan ko'ra, ya'ni vahiy bo'lmagan o'rinda to'g'riroq bir fikr keladigan bo'lsa, buni aytishlikdan ya'ni jur'at bo'lgan ularda. Vahiy egasi bo'lishiga qaramasdan Muhammad Rasululloh bo'lishiga qaramasdan yonidagi kishisi, qo'l ostidagi kishisidan chiqqan fikrni to'g'ri ekanligini anglagandan keyin qabul qilyapti. Usmon roziyallohu anhu Makkaga bordi. Abu Sufyon uni chiroyli kutib oldi. "Ey Usmon," dedi Abu Sufyon, "agar xohlasang tavof qilaver Ka'bani." Usmon roziyallohu anhu Rasulullohdan avval men tavof qilmayman. Suhbatlashib bo'lganidan keyin Usmon roziyallohu anhu qaytmoqchi bo'lganida Abu Sufyon bizni oldimizda qolib turasan dedi. Tashqariga chiqarmadi. Usmon roziyallohu anhuni qaytishligi payg'ambarimiz oldiga kechikdi. Usmon o'ldirildi degan noto'g'ri xabar keldi. Abu Sufyon olib qo'ygan edi, "Meni oldimizda turib turasan" dedi. Lekin bu xabar Usmon qatl qilindi degan xabar bo'lib keldi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam bu xabarni eshitganidan keyin hatto yuborgan elchini ham qatl qilishlikka jur'at qilishibdimi? Demak, Quraysh bilan jang qilamiz ekan dedi-da, sahobalarni hammalarini bay'at berishlikka buyurdi. 1400 ta sahoba payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam daraxt ostiga o'tirganida bitta-bitta kelib payg'ambarimizga bay'at berishdi. Bay'atning ma'nosi, agar Quraysh bilan jang qiladigan bo'lsak, ortga qochib ketmaysizlar. 1400 ta sahoba payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga bay'at berdi. Rivoyatlarda birinchi bo'lib Abu Sunan al-Usdi roziyallohu anhu kelib bay'at berdi. Salamat ibn Akva roziyallohu anhu payg'ambarimizga bay'at berdi hamda borib o'tirdi. Endi 1400 ta odam kelib ketgunga qadar ancha vaqt o'tdi. Salamat ibn Akvani payg'ambarimiz ko'rib, "Ey Salama, keling bay'at bering" dedi. "Ya Rasululloh, bay'at berdim" dedi. Yana bir marta bay'at berdi. Chunki bu kishi piyoda jang qilishligida nihoyatda mohir edi. Payg'ambarimiz u kishini bay'atini ta'kidlashligini xohladi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam bilan kelgan 1400 ta odamning hammasi payg'ambarimiz oldiga kelib, qo'lini qo'liga qo'ydi. Faqat bir kishi o'zini olib qochib yurdi. Uni qizil tuyasi bor edi. Tuyasini orqasiga o'tib yashirinib turdi. Bu munofiqlardan biri edi. Jada ibn Qays. U o'zini tuyasini orqasiga olib o'tib, payg'ambarimizning ko'ziga ko'rinmasdan shu bayatni bermaslikka harakat qildi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam hamma sahobalari bo'shaganlaridan keyin chap qo'lini o'ng qo'lining ustiga qo'ydida, "Bu qo'lim Usmon nomidan" dedi. Sahobalar aytishdiki, "Vallohi Rasulullohning chap qo'li bilan bergan bayati hammamiz o'ng qo'limizdan afzalroq bo'ldi." Usmon roziyallohu anhu nomidan Rasululloh o'zi bayat berdi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sahobalarga ulug' bashoratni berdi. Aytdilarki,
Vallahi la yadkhulun nar man bay'a tahta ash-shajar. Allohga qasam, bu daraxt ostida bay'at bergan kishi dozoqqa kirmaydi. Ya'ni hammalar jannatga kirasizlar dedi. Faqat qizil tuya egasi jannatga kirmaydi dedi. Ya'ni tirikligida jannatni bashoratini eshitgan kishilar mana shu 1400 ta odam bo'ldiki, faqat bitta munofiq, Jada ibn Qays bulardan mana shu marhamatdan mahrum bo'ldi. Alloh taolo mana shu bayat haqida quyidagi oyatlarni nozil qildi. Innal ladzina yubay'unaka innama yubay'un Alloh. Ey Muhammad, dar haqiqat sizga bayat, qasamiyat qiladigan zotlar hech shak shubhasiz Allohga bayat qiladilar. Alloh taolo oyatlarda shunday dedi marhamat qilib. Astagfirullah, laqad radiyallohu anil mu'minina iz yubay'unaka tahta ash-shajara. فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما. اي محمد در حقيقت الله مؤمنلردن ular daraxt ostida sizga bayat qilayotgan vaqtlarida rozi bo'ldi. Mana shu bayat berganlardan Alloh aytayapti, men rozi bo'ldim sizlardan. Bas uzot ularning dillaridagi narsa sadoqat vafoni bilib sadoqat va vafoni bilib ularga sakinat, orom tushirdi va ularni Haybar jangida erishiladigan yaqin g'alaba va o'zlarigina oladigan ko'pdan ko'p o'ljalal bilan mukofotladi. Alloh qudrat va hikmat sohibi bo'lgan zot. Mana shu bayatni berishligi bu sahobalarni haqiqatan qalbida ahd vafosi sodiq ekanligini Alloh mana shu oyat bilan bayon qildi. Mana shu sodiq vafosiga, sodiq ahdiga Alloh ulardan rozi bo'ldi. Bu bay'at tarixda bay'atul rizvon deb nom oldi. Ana shu daraxt payg'ambarimiz tagida turib bay'at olgan daraxt. Umar ibn Xattob roziyallohu anhu davrigacha turdi. Keyin Umar roziyallohu anhu kesishlikka buyurdi. Chunki odamlar shirk keltirib sig'inib qo'yishmasin degan maqsad. Qurayshga musulmonlar payg'ambarimizga bay'at berganligi xabar yetganidan keyin ular qo'rqishdi. Endi sulh qilmasak bo'lmaydi deshti. So'ngra Suhayl ibn Amrni jo'natishdi. Suhayl kelayotganligini ko'rib payg'ambarimiz Suhaylmi dedi. Sahalallohu lakum. Ha, Alloh ishlarni oson qildi dedi. Nima uchun? Chunki Suhayl Quraysh uchun tashqi ishlar vaziriga o'xshagan odam edi. Qandaydir bir sulh qilishlik kerak bo'lsa, kimni jo'natar edi? Suhayl ibn Amr. Suhaylmi dedi? Ha, ishlarni Alloh oson qildi dedi. Suhayl ibn Amr payg'ambarimiz oldiga keldi. Sulhga kelishdi. Endi bandlarini yozishlik kerak. Yozishlikka payg'ambarimiz Ali roziyallohu anhu chaqirdi. Kofirlardan bir jamoa guvoh bo'lishdi. Musulmonlardan Abu Bakr, Umar, Muhammad ibn Maslama, Ali va boshqa sahobalar hozir bo'lishdi. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam sulhga kelishi bo'lishganidan keyin asosiy ishlariga endi kitobatul sulh. Sulhni qog'ozga tushirishni boshlandi. Payg'ambarimiz aytayapti, Ali roziyallohu anhu yozyapti. Bismillahirrohmanirrohim deb yozdi. Ali bismillahirrohmanirrohim deb yozdi. Suhayl ibn Amr e'tiroz bildirib, Rahman nimaligini bilmaymiz dedi. Bismikallohumma deb yozdi. Ali roziyallohu anhu men bismillahirrohmanirrohim deb yozib qo'ydim dedi. O'chir dedi Suhayl. Vallohi o'chirmayman dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam o'qishni ham yozishni ham bilmagan. Ey Ali dedi. Qani u dedi. Ali ko'rsatdi, payg'ambarimiz o'zi muborak qo'li bilan Rahmanirrohim deb yozib qo'ydi. Bismikallohumma deb yozdi. Qarang, sulh hali yozilishida avvalida birinchi qatorada e'tiroz bildiryapti. Avvalida muammo bo'lyapti, mayda masalada. Payg'ambarimiz xo'p deb o'chirdi. So'ngra ey Ali yozdi. Bu Muhammad Rasululloh bilan Suhayl ibn Amr kelishgan narsa dedi. Uni ham yozdi. Suhayl yana qarshi bo'ldi. Agar seni dedi, Rasululloh ekanligingga ishonganimda sen bilan urushmasdim dedi. O'zingni ismini, otingni ismini yoz. Muhammad ibn Abdulloh deb yozdi. Ali roziyallohu anhu payg'ambarimiz o'chirin Rasululloh. Vallohi o'chirmayman Rasululloh. Qanday qilib o'chiraman? Payg'ambarimiz qanoydi. Ali ko'rsatdi, payg'ambarimiz yana qo'lini o'chirib qo'ydi. Qarang, payg'ambarimiz shu sulhni bo'lishini xohlayapti. Rahmonirrohim o'chiryapti, Rasulullohni o'chiryapti. O'zi asli musulmonlar bir umra qilmasdan qaytib kelishlikka norozi. O'zi umuman sulhga norozi musulmonlar. Qanday qilib umra qilmasdan qaytib ketishadi? Yana Suhayl ustiga bu talablarni qo'yib turibdi.
Sulh nimalardan iborat? Mana kelinglar, sulhni bandlarini ko'rib chiqamiz. Musulmonlar bir yil umra qilmasdan qaytib ketishadi. Makka kirishmaydi. Keyingi yil kelib umra qilishadi. Keyin esa musulmonlar umra qilgani kelgan paytda Quraysh ularga hech qanday to'sqinchilik qilmaydi. Musulmonlar 3 kun umra qilishlikka muhlati bor. Keyingi 3 kun o'tgandan keyin chiqib ketishadi. Va faqatgina rokibning quroli bilan kelishadi. Bitta qilich bo'ladi ularda oldida. U ham Makkaga kirganda qilichlar qinida bo'ladi. Bu umraga taalluqli ishlar. Endi undan tashqari qo'shimcha bir shartlar bo'ldiki, mana shu sulhga, mana shu bandlarga kelishilsa 10 yil tinchlik bo'ladi. Janglar to'xtaydi. Musulmonlar Qurayshning karvoniga hujum qilmaydi. 10 yil tamomiy omonlik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning asosiy ko'zlagan narsasi mana shu edi. Tinchlik kerak edi musulmonlarga. Chunki payg'ambarimiz Madinaga hijrat qilib kelganiga 6 yil bo'lgan bo'lsa, 6 yilda buyoqqa tinimsiz jang jadal bo'layapti. Musulmonlarga tinchlik kerak edi. Yana shartlaridan va mana shu keyingi ikkita shartni musulmonlarga og'ir bo'ldi. Shartlardan bittasi shuki, bandlardan bittasi shuki, Makkadan bir musulmon hijrat qilib Madinaga payg'ambarimiz oldiga borsa, payg'ambarimiz mushriklarga qaytarib beradi bu musulmon. Endi Madinadan bir musulmon murtad bo'lib Makkaga qochib kelsa, mushriklar qaytarib bermaydi musulmonlarga. Payg'ambarimiz bunga ham rozi bo'ldi sallallohu alayhi vasallam. Ko'ring, mana shu aytilgan keyingi ikkita bandi haqiqatan musulmonlarga yoqmadi va musulmonlarga zarari kofirlarga foydasiga o'xshab ko'rindi. Bandlardan yana bittasi ikki tomon sulhga kelishdi. Quraysh va musulmonlar. Qaysi qabila, mana shu ikkalasidan tashqari qaysi qabila musulmonlar tomoniga o'tmoqchi bo'lsa, bu ush qabilaning haqqi. Qaysi qabila Quraysh tomoniga o'tmoqchi bo'lsa, bu ularning haqqi. Mana shu sulh yozilayotganda Xuzoa va Banu Bakr qabilasining sayyidlaridan bir jamoa bor edi. Xuzoa bilan Banu Bakr doim bir-biri bilan urushib janjallashib yurgan qabila. Xuzoa qabilasi aytdi, biz Muhammadni xilifadamiz dedi. Ya'ni musulmonlar tomonidamiz dedi. Banu Bakr aytdi, biz Quraysh xilifadamiz dedi. İşte. Mana shu qo'shilgan qabilalar shu o'zi qo'shilgan qavmning qo'shinini bir qismi deb e'tibor qilinadi. Agar Xuzoa shu sulhdan keyin Banu Bakrga hujum qilsa, musulmonlar Qurayshga hujum qilgan bo'ladi, demak o'rtadagi sulh bekor bo'ladi. Keyinchalik bu sulhni buzilishiga mana shu band sabab bo'lgan. Banu Bakr qabilasi Qurayshga yordami bilan Xuzoaga hujum qildi, demak sulhni Quraysh o'zi buzgan bo'lib chiqdi. Keyin payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam Makkani fath qildi. Ikki taraf sulhni yozib turishgan paytda tashqaridan g'ala-g'ovurda ovoz eshitilib qoldi. Chodirdan tashqariga chiqib qarashganida Makkadan bir kishi zanjirlarni sudrab musulmonlarni muaskara kelib, ya'ni musulmonlar yaqin kelganligini eshitdi-da chiqib keldi zanjirband. Keldi deya Rasululloh jituka muhajiran. Hijrat qilib zolziga keldim. Makkaga qaytish xolamayman. Meni o'zingizlar bilan olib ketinglar dedi. Bu kishi Abu Jandal ibn Suhayl ibn Amr edi. Quraysh tomonidan kelib sulhni yozayotgan Suhaylning o'g'li edi. Ittifoqqa muvofiq Makkadan chiqqan musulmon qaytarib berilishlik kerak. Hali sulh yozilib bo'lmagan edi bu vaqtda. Hali yozib bo'lishmadi. Shunda Suhayl qarab aytdiki, "Ey Muhammad, o'rtamizda kelishuv bor dedi. Ya'ni o'g'limni qaytarib ber." Umar ibn Xattob turib, "Ya Rasululloh, hali yozganimiz yo'q" dedi. Suhayl aytdi, "Ama takfikumul kalima" dedi. Nima sizlarga bir og'iz aytgan so'zimiz yetmaydimi dedi. Yozishlik shartmi sizlarga? Va'dalashildi, hali yozgani yo'q, hali muhrlangani yo'q, lekin og'izga kelishuv bor. Endi payg'ambarimiz nima qiladi? Olib qoladimi, qo'yaveradimi? Olib qolsa sulh buziladi. Berib olsa musulmon olib ketishadi. Shunda payg'ambarimiz to'g'ri dedi. O'sha bergan so'zingizlar yetadi, olib ketaveradi. Abu Jandalni otasi kofirlar muassiyariga qarab sudray boshladi. Oborib o'g'lini Qurayshga topshirib, qaytib kelib sulhni davom ettirishlik kerak. Abu Jandal hijrat qilib kelgandan keyin yana kofirlar tomonga qaytarilyapti. Dot deb aytdiki, "Ya Rasululloh" dedi, "dinimda fitnaga uchratishlari uchun yana kofirlarga qaytarib berasizlarmi?" Sahobalar hammasi yig'iladi. Bu qanday xorlik? Bir musulmon birodari kelsa,
1400 odam turib himoya qilib olib qolmasdan yana qaytarib Kofla tomon yuzib yuborishdi. Payg'ambarimiz aytdiki, Abu Jandal, sabr qiling, umid qiling, shoyat Alloh sizga va sizning hamrohlaringizga bir yengillik bersa dedi. Abu Jandal payg'ambarimizdan eshitganiga ishonmasdan, "Ey musulmonlar, ularga topshirib qo'ymanglar, dinimda fitnaga uchratishadi" deb yig'ladi. Lekin hech kim biror ish qilishlikka jur'at qilmadi, chunki payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam buni sanamang qilgan. Musulmonlarni bu sulhga bo'lgan yana karohiyati ziyoda bo'ldi. Umar roziyallohu anhu Suhayl o'g'lini sudrab ketayotganda Abu Jandalni oldiga keldida, qilichini yaqin qilib, "Ey Abu Jandal" dedi. "Innamal mushrikuna najasun" dedi. Bu mushriklar deb najas dedi. Ularda qoni ittixonada qoladi. Ya'ni bu gapini ta'riflab aytadiki, qilichini tutishligimdan maqsad dedi, otasini olib chopirsa qochib ketarmikin degan maqsad. Lekin Abu Jandal bunday qilishini xohlamadi. Nima uchun Umar o'zi qatl qilib yubormadi? Suhayl, chunki Umar roziyallohu anhu sulhdagi bitta kishi. Agar u qatl qiladigan bo'lsa sulh buziladi. Endi Abu Jandal bu sulhda ichida emas. O'shuncha u kishi mana shu ishni qilganida sulh buzilmagan bo'ladi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam sulhni yozib bo'lganidan keyin Quraysh musulmonlarni qaytib ketishiga qarab turdi. Aytdik, musulmonlar umra qilamiz deb kelishgan. Rasululloh sollallohu alayhi vasallam chiqdilarda sochilarni oldirib ihromdan chiqdilar. Ish bitti, qaytamiz. Sahobalardan hech qaysisi payg'ambarimizga itoat qilmadi. Birinchi marta payg'ambarimizning buyrug'iga hech kim itoat qilmadi. Payg'ambarimiz sochilarni oldiringlar, qaytamiz deganida Umar roziyallohu anhu keldida, "Ya Rasululloh" dedi. "Ya Rasululloh" dedi. "Axir siz bizga baytga kelib, uni tavof qilishimizni aytmaganmidingiz?" dedi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam tush ko'rgan edi. Tushida musulmonlar Baytullohni tavof qilib, sochlarini oldirib, sochlarini qisqartirganligini ko'rgan edi. Mana shu tushni aytib bergan edi. Umar roziyallohu anhu shuni eslatyapti-da, "Ya Rasululloh, axir baytga kelib, uni tavof qilishimizni aytmaganmidingiz?" dedi. Payg'ambarimiz aytdi, "Ha, ey Umar" dedi. "Lekin men sizga bu yil bo'ladi shu ishni deb aytganmanmi?" dedi. "Yana mana shu yilda qilamiz deb aytganmanmi?" dedi. Umar yo'q dedi. Musulmonlar bu sulhdan norozi bo'lishdi. Shunda Umar roziyallohu anhu yana bir bo'yiga noroziligini bosolmasdan, "Ya Rasululloh" dedi. "Biz musulmonmizmi?" dedi. "Ha, biz musulmonmiz." "Ular kofirmi?" "Ha, ular kofir." "Ha, nima uchun dinimizda past ketamiz?" dedi. Payg'ambarimiz aytdilar, "Albatta Robbim men bilan" dedi. "Men Allohning rasuliman, Alloh meni zoya qilmaydi" dedi. Umar roziyallohu anhu hech narsa demadi, lekin qalbiga yana ham bir taskin beradigan gapni istab Abu Bakr oldiga keldi. Xuddi payg'ambarimizga bergan savolni berdi. "Ey Abu Bakr, biz musulmonmizmi?" "Ha, musulmonmiz" dedi. "Ular kofirmi?" "Ha, ular kofir." "Ha, nima uchun dinimizda past ketamiz?" dedi. Abu Bakr bergan javobni ko'ring. "Ey Umar" dedi. "Rasulullohni buyrug'ini bajardi. U zot Allohning elchisi, Alloh u zotni zoya qilmaydi. Rasululloh qanday qadam bossa shunday bosdi." 1400 ta sahobani hammasi bu sulhdan norozi bo'lib turdi. Faqatgina Abu Bakr Rasulullohning buyrug'iga itoat qilib turibdi. Musulmonlar qalblar alamda qoldi. Alloh taolo mana shu tushi haqida shunday oyat nozil qildi. Astagfirullah, laqad sadaqallohu rasulahu ru'ya bil haqq. La tadkhulunna al-masjid al-haram in sha'a Allah aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirin la takhafun fa'alima ma lam ta'lamu faj'ala min duni zalika fathan qariba. Umar roziyallohu anhu payg'ambarimizni tushini pesh qilyapti. Siz aytdingiz-ku, qaytib ketaveramizmi? Alloh aytdi. Qasamki, Alloh o'z payg'ambariga u kishi ko'rgan tushni haqqi rost qildi. Albatta sizlar ey mu'minlar, inshaalloh Masjid al-Haromga tinch, omon boshlaringizni, ya'ni sochlaringizni qirdirgan yoki qisqartirgan hollaringizda xavf va xatarsiz kirusiz. Bas Alloh sizlar bilmagan narsani bilib, undan ya'ni Makka fathidan ilgari Haybar jangida g'alabani muyassar qildi. Ya'ni payg'ambarning tushi haq. Sizlar kirasizlar, faqat din kirmaysiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ish bitgandan keyin sochlarlarni oldirib ihromdan chiqinglar dedi. Sahobalardan birontasi o'rnidan turmadi.
birinchi marta payg'ambarimizning buyrug'iga sahobalar itoat qilishlikdan bosh tortishdi. Shunda payg'ambarimiz yana qaytarib buyursam, itoat qilishmasdan osiy bo'lsa, Allohning g'azabi tushmasin dedi-da, attiri kelgan holatda o'zini chodirga kirib ketdi. Payg'ambarimiz bilan bu safar Ummu Saloma onamiz roziyallohu anha birga borgan edi. Rasulullohni mahzun kirganini ko'rdi-da, sababini so'radi. Payg'ambarimiz aytdilar, agar hozir yana bir marta buyursam, itoat qilishmasa, Allohning g'azabi tushishidan qo'rqaman. Ummu Saloma onamiz o'zining hikmati bilan, "Ya Rasululloh, siz chiqib o'zingiz sochingizni oldirib ihromdan chiqing, sahobalar sizga ergashadi." Haqiqatan payg'ambarimiz tashqariga chiqib, sartaroshini chaqirtirdi, "Sochingni oling." Sochini oldirdi. Sahobalar payg'ambarimiz sochini oldirayotganini ko'rgandan keyin, "Ha, ish bitibdi" deyishdi-da, turib bir-birlarini sochini olishni boshladi. Noroziligidan, achchig'i kelgandan bir-birlarini sochini jarohatlab olishdi bir-birini. Noroziligidan jahli chiqqaniga. Sahobalarning ba'zilari sochini oldirmasdan qisqartirib olganlar. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam shunday qaradilarda, "Rohimallohul muhalliqin." Sochini oldirganlarga Alloh rahmat qilsin dedi. Sochini qisqartirganlar va muqassirin ya Rasululloh, qisqartirganlar deyanmi ya Rasululloh dedi. Payg'ambarimiz ikkinchi marta "Rohimallohul muhalliqin" dedi. Sochini qisqartirganlar va muqassirin ya Rasululloh dedi. Qisqartirganlarmi deganda payg'ambarimiz uchinchida va muqassirin deb qo'ydi. Shuning uchun hajga borganda ihromdan chiqishlikda sochini qirdirganda savobi ko'proqligiki, payg'ambarimiz ikki marta sochini oldirganlarga Alloh rahmat qilsin dedi. Uchinchida qisqartirganlarni ham deb qo'ydi. Shunday qilib musulmonlar otlariga qaytishdi. Alloh taolo bu sulh haqida Fath surasini nozil qildi. Astaydu billah, inna fatahna laka fathan mubina. Dar haqiqat biz sizga ochiq ravshan fath g'alaba ato etdik. Zohirida bu sulhni hamma bandi musulmonlarga ziyoniga. Bu yil qaytib ketishadi. Musulmonlardan Madinaga borsam, musulmonlar qaytarib beradi mushrikka. Madinadan musulmon mushrik bo'lib kofir bo'lib Makka qaytsa qaytib bormaydi. Qaytib jo'natishmaydi. Zohirida bu sulh musulmonlarning ziyoniga bo'lib ko'rindi, lekin Alloh bu sulhni nima dedi? G'alaba dedi. Nima uchun? Mana ozgina mulohaza qilamiz. Nima uchun bu Hudaybiya sulhi g'alaba deyildi? Islomda avvalidan Hudaybiyagacha necha yil o'tdi? 13 yil Makkada, 6 yil bu yerda, Madinada. 19 yil. 19 yil o'tdi. 19 yil harakatdan keyin payg'ambarimiz bilan Hudaybiyaga 1400 odam keldi. Endi 10 yilga tuzilgan Hudaybiya sulhi bor yo'g'i 2 yil davom etdi. Mana shu 2 yilda qilingan ishni samarasi qanday bo'ldi? 2 yildan keyin sulhni qurish buzib qo'ydi. Payg'ambarimiz Makkani fath qilgani kelganida Rasululloh bilan 10 ming kishi keldi. 19 yilda 1400 bo'lyapti. 2 yilda 10 mingta bo'lyapti. Nima o'zgaruvdi? Nima o'zgaruvdi? Sulh sababli tinchlik qoyim bo'ldi. Tinchlik sababli da'vatga yo'l ochildi. Tinchlik bo'ldi, da'vatga yo'l ochildi. Makkaliklar Madinaga bemalol kelishdi. Madinaliklar Makkaga bemalol borishdi. Musulmonlar uchun axloqini, ilmini, da'vatini yoyishlikka fursat topildi. Mana shu 2 yil tinchlik turgan paytda islom mana shunday bir boshlandi. Birodalar, islom dini tinchlik bo'lganda boshlanadi. Shuning uchun siz bilan biz boshimizda turgan eng katta bir ne'matlardan bittasi bu tinchlik birodalar. Bu tinchligimizni ehtiyot qilishimiz kerak. Dinimizning dushmanlari islomni qaysi holatda rivoj topishini juda yaxshi bilishadi. Ana shu o'rtamizdagi tinchlikni har xil narsalar bilan ko'tarishlikka harakat qiladi. Musulmondan xushyor bo'lishlik kerak. Hudaybiyaning natijalaridan yana Haybar fath qilindi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamning janubda Quraysh degan dushmani bor edi. Shimolda Yahudlar, Haybar degan dushmani bor edi. Ikki tomonda dushman o'rtasida edi musulmonlar. Quraysh bilan tinchlikka kelishib olgandan keyin quvvati bir tomonga Haybarga qaratildi. Agar Hudaybiya sulhi bo'lmaganida, Quraysh bilan tinchlik sulhi kelishmaganida Haybarga Yahudlarni to'plangan joyi Haybarga jang qilishi mumkin emas edi.
Quraysh bilan tinchlikka sulhga kelishdi, Haybarni fath qildi. Hudaybiya qissasi aytadiganimiz oxirgisi bu Abu Basir qissasi. Abu Basir qissasi. Payg'ambarimiz umradan qaytib keldi. Madinada turganlarida Abu Basir ismli bir musulmon hijrat qilib Madinaga keldi. Keldi-da jituki muhajiron ya Rasululloh. Muhojir bo'lib keldim sizlarga. Sulhni bandiga ko'ra Makka'dan kelgan har qaysi musulmon Madinaga qaytarib berishlik kerak. Uni orqasidan ikkita kofir uni talab qilib kelishdi. Ey Muhammad, o'rtamizda dedi ittifoq bor dedi. Sen uni bizga qaytarib berishing kerak. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ha, sulh bor o'rtamizda, uni olinglar dedi. Bu ikki kofir Abu Basirni qo'lini bog'lab sudrashni boshlaganda Abu Basir baqirishni boshladi. Shuncha yo'lda bosib kelsam, yana qaytarib berib yuborasizmi dedi. Olib qolinglar meni dedi. Nabiy sollallohu alayhi vasallam esa Abu Basir, shoyat Alloh sizga va ashoblaringizga bir yengillik bersin, sabr qiling dedi. Payg'ambarimiz qo'lini bog'lab bu ikkita kofirga topshirdi muhojirni. Bu ikki kofir Abu Basirni asir qilib olib borib Zulqulaybaga to'xtashdi. Miqotda batganimiz o'tgan darsda. Dam olib o'tirishganida Abu Basir qo'lidagi kishanni yetishlikka imkon topdi-da qilich solib bitta kofirni qatl qildi. Ikkinchisi qochib qoldi. Uni orqasidan Abu Basir qilich ko'tarib ketyapti quvalab. Bu kofir qayerga qochadi? Eng yaqin joy Madina. Madinaga qarab qochdi. Abu Basir uni orqasidan quvib ketdi. Qayerga boradi? Payg'ambarimiz oldiga kelib himoya so'rash kerak bo'lgan kofir. Masjidga qarab yurdi. Shunda yugurib kelardiki, qo'rquvda qattiqligidan dunyoni changga to'ldirib tashlagan edi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam ko'rib turib, buni bu o'limni ko'rganga o'xshaydi dedi. Aytganidek payg'ambarimiz oldiga keldi-da, "Ey Muhammad, sherigim qatl qilindi, men ham hozir qatl qilinaman." deb turdi Abu Basir kelib keldi. "Ya Rasululloh, siz dedi, ahdga vafo qilib meni tutib berdingiz dedi. Aralashmaydi. Aralashmaydi bizning ishimizga dedi. Men erkandagin ado qildim dedi. Haligi mushrik aytdiki, "Ey Muhammad, uni menga tutib ber." Payg'ambarimiz aytdiki, "Men qildim bu ishni dedi. Sen o'zing soy qilding dedi." Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamga Abu Basir, "Ya Rabbiyalloh, ruxsat bering men Madinada qolayman." Payg'ambarimiz aytdi yo'q. Agar qolsa, boyaga bankka xilof ish bo'ladi. Abu Basir aytdiki, "Unday bo'lsa, ruxsat bering, men xohlagan tomoniga ketay" dedi. Payg'ambarimiz aytdi, "Sen xursan. Xohlagan tomoniga ketaver" dedi. Abu Basir qo'lida bitta qilichi bilan Madinadan chiqib ketdi. Chiqib ketar ekan payg'ambarimiz sallallohu alayhi vasallam unga eshittirib, "Agar u bilan birga kishilar bo'lganida, unga yordam bergan bo'lishardi" deb qo'ydi. Ya'ni bu gapi bilan Abu Basir kofirlarni bezovta qilishda davom etaverdi. Go'yki bir ishora edi. Kofirlarni bezovta qilishda davom etavering. Chunki musulmonlar ularni bezovta qila olmaydi, tinchlikka kelishib qo'ygan. Bu gapni eshitdi Abu Basir, qaytib ketdi. Makkaga bora olmaydi, Madinada qola olmaydi. Ayis degan mintaqa, Makkaga yaqin bo'lgan Ayis degan mintaqaga borib, mana shu joyga joylashdi. Mana avvalgi darslarimizda aytganmiz, Ayis degan mintaqa daraxtlari ko'p, g'orlari, kaxtlari ko'p bo'lgan joy edi. Yashirinmoqchi bo'lgan odam shu yerga kirib yashirinsa, juda bir qulay joy edi. Abu Basir Isga kelganligini eshitgan, Makka'dan chiqib Madinaga kela olmaydigan musulmonlar Madinaga kelmasdan Isga borishdi. Birinchi bo'lib Makka'dan chiqqan Abu Jandal bo'ldi. Boya qaytarib berilgan Abu Jandal to'g'ri Abu Basirning oldiga keldi. Bu ikki musulmon birlashib kelayotgan musulmonlarni atrofida jamlab bir jamoa tuzishida Qurayshni karvonlarga hujum qilishni boshlashdi. Bular musulmonlarni xilfida emas, musulmonlardan tashqari bular. Odamlar ko'payib kelishaverdi. Makka va Madinadan tashqari, Isdan tashqari bo'lgan musulmonlar hijrat qilib bora olmaydi, hammasi Isga kelib to'plandi. 300 odam to'plandi. Butun bir qo'shin to'plandi. Qurayshni karvonlarini talon-toroj qilishdi. Tinimsiz hujum qilish karvonlarga. Quraysh bu xatarni ketkizishni o'zi aslida Qurayshni bu sulhni tuzishidan maqsadi nima edi? Karvonlari esalomon borib kelishligi edi. Bitta shu narsa uchun Quraysh sulhga kelishgan edi. Endi musulmonlar bilan sulhga kelishdi, lekin karvonlar omonda emas edi.
Kureyş Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem oluyor adam yönetti. Yani çarmanlarını bezota kılırken de Peygamberimiz aldı kelime açtı ki Muhammed dedi. Ortamızda ahde vefa hanı dedi. Peygamberimiz dedi, ben ahde durup ben dedi. Abu Basir bilen cemaat işi dedi, ben onu silahıya topşurken ben. Ula gemin hiç kendi alakam yok, işim yok dedi. Eğer biz ula bulan barıp can kısık, ula gördüm vermiysen dedi. Peygamberimiz dedi, ortamızda sulh var. Ben ula gördüm vermiyim ben, silahıya kaç gelsemeyim ben dedi. Kureyş bu hatarını yok kılışı için bütün koşumunu alıp gelip İsa'lı yapıştı da ulanı cenge çakırıldı, ula çıkışmadı. Kureyş küttü, Abu Basir çıkmadı cemaatı bulan, kalp gitti. Yine Abu Basir de kıyken işi yeniyem ziyadalaşıp gitti. Aval, ticaret kervanlarını ile yolunu tosuyken bulsa, yine Mekke'ye gelirken az avukat kervanlarını yiyen yolunu tosuştu başladı. Mekke'de az avukat buna geldi. Mekke'de az avukat yok. Fakat taşkarıdan ki yenilerse sabi yaşaydılar. Şimdi azıqa kermalarını tosup koyandan ki Mekke'de aç açılı yok gitti. Kureyş çaresiz kalıp Peygamberimiz aldı ki Abu Sufyan başlığı da bir cemaat yubardı. Bunlar bana belirtti ki ey Muhammed Allah hakkı karındaşlığımız hürmeti aramızdaki kelişiyordu bitti bantını bekar kılıyelik. Mekke'den çıkan adamı Katar veresen degen bantı yok kılıyelik biz razımız şunge. Sen olanı kabul kılıver, biz razımız, kervanlarımızı oturtursun, bizge rahmin kesindi. Peygamberimiz onları rahmin kegenle giden, sülükle ana şu bandıdan keçilikke razı oldu. Aynı bana şu cahı, Müslümanlarına zarar olup tüyülgen bana şu bandı, neticede akıbette Müslümanlarına faydası gibi çıktı. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Ömer'in Hattab'ını çakırdı. Narazı bugün Ömer'in Hattab'ı çakırıp, köreyim dedi. Siz bu sülükle dinimizde pas geçişlik, kafirlerde faydası gereken midir? Yeni köreyim dedi. Ömer radıyallahu anh, ya Resulullah, sizi reis, beni reisinden köre barakalı yere akacağım. Bu sulh 10 yıl getirildi, lakin bar yoku 2 yıl devam etti. 2 yıl boyunca da Banu Bakir kabilesi, Huza'a kabilesi ge, Kureyş yardımıyla hücum kıldı, ömer şu sebeple bu sulh 2 yılda nefasi gitken bu. Akulu kavli hada, واستغفر الله لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته